Sobiq ayolingiz Faridani qo'lini so'rab keldim. Bundan uzoqroq yuring. O'zingni bos. Hech kimga emas, sizni qo'lingizni so'rash. Agar men xohlasam, eringni bir haftada o'rab olardim. Hozir u apparatga ulangan. Sanida boshim egildi, yuzim qizardi. Uyimizga доставка olib kelganda tanishgan shekilli. Chiq, yo'qol uyimdan. Faqat bitta shart bilan menga turmushga chiqasiz. Ularni gaplashishga imkon bo'lganda. Bo'lmasa dadam yosh qizga gap otmaydilar-yu. Voy, yaxshi. Ular hech qachon xiyonat qilmaydi. Baribir tez orada to'yimiz bo'ladi. Nimaga buni olishim kerak? Siz xasta ekansiz. Xasta yangi milliy serial. Sevimlida tomosha qiling.